o'zbek o'zbekzavon ijtimoiy tarmoqlar va internet nashrlarida amudaryodan suv olishga mo'ljallangan tolibon qurayotgan qo'shtepa kanalidan go'yoki katta hajmda suv sizib chiqqanidan xavotirlar bildirildi bbc manbasiga ko'ra dashtga oqizilayotgan suv amudaryoniki emas o'zbekistonlik mutaxassis erkin abdulla o'z telegram kanalida vaziyat noyabr oyi boshlarida yuz berganini yozdi uning taxmin qilishicha kanal 10 qirg'oq dambasi kanal ichidagi suv bosimini ko'tara olmay yorilib tushgan ehtimoli yuqori biroq bbc surishtiruvidan kanal suvi mas'ullar tomonidan dashtga maqsadli ravishda oqizilgani oydinlashdi bbc yaqinda qo'shtepa kanali qurilishini borib ko'rgan manba bilan gaplashdi uning afg'oniston mas'ullariga tayanib aytishicha rasmiylar kanal ustidan uchinchi ko'prikni qurish maqsadida uning suvini davlatobod tumani dashtlariga oqizishiga to'g'ri kelgan mas'ullar bizlarni kanalning to'qson beshinchi chaqirimida qurilayotgan ko'prikka olib borishdi rasmiylardan biri kanal ustidan ko'prik qurish uchun uning suvini vaqtincha dashtga oqizishga to'g'ri kelganini aytdi deydi bbc ning afg'onistondagi manbasi ushbu gapni afg'oniston milliy taraqqiyot shirkati rasmiylari daryo nuqta uz nashri muxbiri bilan suhbatda tasdiqlagan afg'oniston rasmiylari daryo muxbiriga qo'shtepa kanali devori buzilib kanaldan suv oqib ketgani haqidagi xabarlarni yolg'on va mishmish degan afg'oniston rasmiylari suvning dashtga oqizilishiga ikkinchi sabab qilib kanalning davomi hali qurib bitkazilmagani bilan izohlashgan bbc suhbatdoshiga ko'ra rasmiylar kanalning birinchi bosqichi bir yuz sakkizinchi kilometrda tugagani undan uyog'iga suv oqib ketishi uchun o'zan hali tayyor emasligini ma'lum qilishgan dashtga oqayotgan suvlar qayerdan kelyapti qo'shtepa kanalini borib ko'rgan bbc manbasiga ko'ra dashtga oqayotgan suvlar amudaryodan kelmayapti tolibon bizga amidaryodan qo'shtepaga suv oqishini to'xtatib qo'yganini aytishdi bunga biz ham guvoh bo'ldik daryodan umuman suv o'tmayapti kanal boshi bo'lmish amidaryodan o'ttiz besh kilometrdan so'ng yer osti suvlari chiqib kanalda oqmoqda ah deydi bbc manbasi bu suv oqib ketadigan o'zan hali tayyor bo'lmagani bois kanalning yetmish beshinchi kilometridan boshlab u dashtga oqizilmoqda ah bbc sun'iy yo'ldosh tasvirlarni tahlil qildi ularda oktyabr oyida suv dashtga oqmaganini ko'rish mumkin noyabr oyining o'ninchi kuniga kelib kanalning o'ng qirg'og'ida ko'lmak hosil bo'lganini ko'rish mumkin o'ninchi dekabrdagi tasvirlarda ushbu suv hajmi kengaygan kanalni qazish bilan shug'ullanayotgan muhandislarning bbc bilan suhbatda aytishicha qo'shtepa kanali qazilayotgan mintaqa yer osti suvlariga boy garchi kanalning qurib bitkazilgan birinchi bosqichidan bu tomonga hali suv ochilmagan bo'lsada kanalning ikkinchi bosqichini qaziyotganimizda o'zan yer ostidan chiqayotgan suvlar bilan to'lib qolyapti deydi bbc bilan gaplashgan muhandislardan biri tolibonning amudaryodan kanal tortish qarori hozirgacha tolibonning eng yaqin va do'stona aloqadagi qo'shnisi o'zbekistonning ahvolini og'irlashtirishi mumkin tolibon qo'shtepa kanalini ishga tushirib besh yuz ellik ming gektar cho'lni o'zlashtirishni maqsad qilgan bu sirdaryo viloyatidan kattaroq hudud demakdir uzunligi ikki yuz sakson besh kilometrlik kanalni afg'oniston ikki yilning ichida qurib bitkazmoqchi kanal ishga tushsa afg'oniston amudaryodan oqayotgan suvning beshdan bir qismini olishni rejalashtirmoqda daryoning quyi qismidan suv oladigan o'zbekiston va turkmaniston ushbu rejalarga xavotir bildirib keladi prezident shavkat mirziyoyev shu yilning sentyabr oyida qo'shtepa kanalining qurilishi markaziy osiyodagi suvdan foydalanish tartibi va muvozanatini tubdan o'zgartirib yuborishi mumkin deb ta'kidladi afg'oniston tomoni ushbu kanal qurilishi qo'shnilarga tahdid tug'dirmasligini aytmoqda shu bilan birga afg'oniston mudofaa vaziri yoqib mujohid hech kimni ushbu loyihaga to'sqinlik qilishiga yo'l qo'ymaymiz deb ta'kidlagan afg'oniston bosh vaziri abdulg'ani birodar esa ushbu kanal qurilishi har qanday badal evaziga bitkazilishini aytgan